Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Foyda keltiruvchi reklamadan yaxshiroq va effektiv narsa bo'lmasa kerak. Zo'rlovchi va janjalga molik reklamaning vaqti allaqachon o'tib ketgan. Zirak qarorlar va odamlar uchun reklamaning vaqti keldi. Chunki bir xil va jonga teguvchi reklamalar allaqachon hammani charchatdi va shuning uchun odamlar reklama bilan muomala qilish kerak, aksincha emas. Aslida reklama beruvchiga nafaqat foyda keltirishi, balki jamiyatga ham foydali bo'lishi kerak yoki kamida uning oldida o'tib ketuvchi odam uchun foydali bo'lishi kerak. Hozirda olamda bunday reklamalar bor. Biz sizga 10 ta eng foydali reklama misollarida keltiramiz. Brendlar buni e'tiborga olishsin. 1. IBM aqlli billboardlari. Oddiy shahar formatidagi ba'zi qiyshiq chiziqlar va reklama dam olish uchun skameyka, pandus yoki yomg'irdan asraydigan yopinchiq kabi yangi funksiyalarni o'zida mujassamlashtirdi. IBM tashkilotining aqlli shaharlar uchun aqlli g'oyalar reklama loyihasi butun dunyo bo'yidagi shaharlar unda yashovchilarga qulay bo'lishi uchun yordam beradi. 2. Havodan suv qiluvchi dunyodagi 1. Billboard. Peru poytaxti Lima shahri yog'ingarchilik darajasi past, quruq joyda joylashgan va havo namligi darajasi 98% ni tashkil qiladi. Loyiha tashkilotchilari bu joyning mana shu xususiyatlaridan foydalanishga qaror qilishdi. Ushbu billboard suyuqlikni havodan oladi, uni qayta ishlaydi va toza suvga aylantiradi va bu suv sisternalarda saqlanadi. Ulardagi suv mahalliy yashovchilar uchun iflos quduqlardagi suv o'rniga kelgan muqobil variantdir. Ushbu loyiha boshlanishidan 3 oy o'tgandan keyin billboard 9450 litr suvni jamladi. Har bir qalqon unumdorligi kuniga 96 litrga yaqin ichimlik suvidir. 3. Osh bo'lsin. Royal tibbiy sug'urta borasida xizmat ko'rsatadigan Buyuk Britaniyalik kompaniya xalq sog'lig'i bilan nafaqat so'z bilan, balki ish bilan g'amxo'rlik qildi. Sug'urtalovchi reklama avtobus oldi, bekatlardagi qurilmalarni dispenserga aylantirdi va uning ichidan 1 daqiqa ichida 1 dona apelsin tushib turadi. Faqat tushgan apelsin olinib bo'lgan bo'lsa, har bir mevaga sog'liqni tekshirish uchun taklifnoma biriktirilgan reklama qog'ozi yopishtirilgan. 4. Zaryadlang. Vitamin Water reklamasidan avtobus bekatida smartfon yoki boshqa qurilmalarni zaryadlash mumkin. Ajralmas USB portli bekatlar Boston, Chicago va Los-Anjelesda joylashgan. 5. Isinib ol. Caribou Coffee bekati mikrotolqinli pech sifatida bezalgan bo'lib, yo'lovchilarni transportni kutish paytida isitadi. Qurilmaning ustki devoridagi isituvchi vosita haqiqiy issiqlikni beradi. 6. Paket kerakmi reklamasi. Menyudagi Big and Juicy nomli eng katta gamburgerni tasvirlash uchun McDonald's Stockholmdagi barcha xohlovchilarga katta qog'oz paketlarni tarqatardi. 7. O'z vazningni bil reklamasi. Amsterdamdagi avtobus bekatlarida o'tirg'ichlarga tarozi biriktirib qo'yilgan elektron tablo osilgan. Avtobusni kutish uchun o'tirgan yo'lovchi o'z vaznini ko'rib, kreativchilarni darhol reklama qilinayotgan fitness klubga borishga undashi kerak. 8. Plyajda badan tarbiya. Quyosh ko'p va odamlar juda ko'p vaqtlarini plyajda o'tkazadigan Braziliyada Nivea odamlarga nafaqat zagarga qarshi kremdan foydalanishni, balki o'z mobil telefonlarini jurnaldagi kremning modul reklamasiga o'rnatilgan quyosh batareyalari orqali zaryadlashni taklif qildi. 9. Foydali axlat. Sizga sovg'a qilingan g'alati kurushka yoki bir necha yildan beri yuqori tortmalarda changlanib yotgan mikser yoki sizning bolangiz o'sib katta bo'lgan qishki oyoq kiyimi bo'lmasin. Har bir odamda bunday kerak bo'lmagan, ammo tashlash achinarli bo'lgan narsalar bor. Ular yaxshi ahvolda yoki yangi bo'lishi ham mumkin. Axlatxonaga tashlash uchun hali bir vaqt va ular kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin. Giyotzak axlat paketlari keragi yo'q narsalarni muhtoj odamlarga yetkazishni yengillashtirish uchun yaratilgan. Ularning ichiga siz tashlashni xohlamayotgan va tekinga berishga rozi bo'lgan narsalarni qo'yish va oddiy axlat paketlari bilan birga chiqarish kifoya xolos. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.